Men bo'lganimda og'darib olardim. Og'darib olsang oson-ku. Bu shishali ramka 3-much ilinib turgani uchun men bunday turgan holatda 4 tani qotirib olay, hech bo'lmasa. So'kmay turinglar. Xavfsizroq bo'lgandan keyin buni oldiga ketib qolmasligi uchun 4 tani qotirib oldim. Endi yotqizib olamanda qolganini qotiraman. Bitta shilpon tushib ketdi mana. Ekranni xavfsizligi uchun qildim-da buni.